assalomu alaykum shu yilning yanvaridan brik tashkiloti yanada ya'ni ikkinchi marta kengaydi BRICS tashkiloti 2009 ming to'qqizinchi yilda tuzilgan bo'lib unda iqtisodiy ulushiga ko'ra aholi soniga ko'ra juda ham katta yoki gigant bo'lgan beshta davlat ishtirok etadi bu davlatlar braziliya rossiya xitoy hindiston hamda janubiy afrika respublikalari hisoblanadi va BRICS tarixida 2009 yilda tuzilgan BRICS tarixida yirik kengayish yuz berdi va bu tashkilotga shu yilning yanvarida aslida ta davlat qo'shilishi kerak edi lekin argentina va uning yangi prezidenti Javier Milei bu tashkilotda ishtirok etmasligini e'lon qildi va geosiyosiy kursni amerika qo'shma shtatlariga yaqinlashish borasidagi asosiy o'zining kursini amalga oshirib boshladi qolgan ta da davlat shu yilning yanvaridan boshlab BRICS ning to'laqonli a'zosiga aylandi bu davlatlar qaysilar saudiya arabistoni birlashgan arab amirliklari misr arab respublikasi va uh, Etiyopiya hamda eron islom respublikalari hisoblanadi rossiya yoki umuman dunyodagi juda ham ko'plab intellektuallar ya'ni siyosatshunoslarning fikriga quloq soladigan bo'lsangiz bugungi kunda yangi bir termin yoki tushunchalar ya'ni geosiyosiy tushunchalar modaga kirib bormoqda rossiyalik ekspertlar мировой болhinство ya'ni dunyo aksariyati degan terminni ko'proq qo'llaydi yoki dunyoning qolgan davlatlarida de boshqa termin mavjud ya'ni global janub ya'ni ıı, global janub ham yoki dunyo aksariyati ham bitta ma'noni anglatadi bu kollektiv g'arb ya'ni amerika qo'shma shtatlari boshchiligidagi kollektiv g'arbga qo'shilmagan yoki unga qarshi bo'lgan va u bilan ya'ni kollektiv g'arb amerika qo'shma shtatlarining geosiyosiy loyihalari bilan raqobatda bo'lgan davlatlar hamjamiyatiga bugun global janub yoki dunyoning aksariyati degan tushunchalar geosiyosiy atamalar ishlatilyapti qolaversa shu yilning yanvaridan boshlab briksning raisligi rossiya federatsiyasiga o'tdi rossiya tashqi ishlar vazirligi yoki siyosiy doiralari intellektuallar briksni isloh qilishni uning ichkarisidagi eng katta ziddiyatni bartaraf qilishni oldiga maqsad qilib qo'ygan bu qanday ziddiyat brixdagi aholi soniga ko'ra juda ham katta bo'lgan birinchi va ikkinchi davlatlar ya'ni hindiston va xitoy xalq respublikasi o'rtasida juda ham kuchli tarixan shakllangan ziddiyatlar mavjud bu ikki davlat ham kollektiv g'arbning tarkibiy qismi emas qolaversa amerika qo'shma shtatlarining yigirma birinchi asrdagi hozircha <hazırçı> eng asosiy raqibi bu xitoy xalq respublikasi sifatida ko'riladi lekin sovet ittifoqi qulaganidan buyon hindiston o'zining geosiyosiy orientirini o'zgartirdi u bir vaqtlar sovet ittifoqining ishonchli do'sti yoki hamkori edi bugungi kunda hindiston xitoyga qarshi turish uchun amerika bilan anchagina yaqinlashgan kollektiv g'arb bilan ishonchli munosabatlarni yo'lga qo'ygan va oshirib borayotgan davlat hisoblanadi ya'ni hindiston o'zida xitoyning eng katta opponenti dushmani yoki raqibini ko'radi va bu brik ichkarisidagi eng katta ziddiyat deyishimiz mumkin rossiya federatsiyasi aynan mana shu ziddiyatni pasaytirishga va global janubni yoki dunyo aksariyatini kuchaytirishga va birgalikda kollektiv g'arbga amerika qo'shma shtatlariga qarshi qarshilik ko'rsatish dollar hokimiyatini yo'qotish yoki pasaytirish va dunyoning qolgani ya'ni global janubni demakki o'rtasidagi hamkorlikni birlikni kuchaytirishni asosiy maqsad yoki vazifa qilib qo'ygan va bu borada hali rossiya demak yilning oxirigacha biror bir narsaga erishadimi yo'qmi buni albatta vaqt ko'rsatadi lekin xitoy bilan hindiston o'rtasidagi ziddiyatlar nihoyatda kuchli hindiston bilan xitoy o'rtasidagi umumiy chegaraning uzunligi uch ming to'rt yuz kilometr mana shu 3400 kilometrdan 65 foizi ya'ni juda ham katta ya'ni 3dan 2 qismi ikkita tomonda ham bahsli hindiston xitoyning ba'zi bir hududlariga da'vogar bo'lsa xitoy xalq respublikasi ham hindistonning ba'zi bir hududlarini o'ziniki hisoblaydi bu ikki davlat ham yadroviy potensialga ya'ni yadro salohiyatiga yadro quroliga ega bo'lgan davlatlar va bular o'rtasidagi raqobat kollektiv g'arbga avvalambor amerika qo'shma shtatlariga mana shu briksni yoki global janubni demakki zaiflashtirish borasida ma'lum bir imkoniyatlar beradi keyingi yillarda hindiston bilan amerika qo'shma shtatlari o'rtasidagi hamkorlik yildan yilga oshib boryapti misol uchun ikki ming ikkinchi yilda himoloy tog'lari ya'ni xitoyning chegarasida amerika hindiston harbiy o'quv mashqlari bo'lgan edi shu o'tgan ikki ming uchinchi yilda esa xuddi shunday o'quv mashqlari alyaskada bo'ldi ya'ni alyaska amerikaning bir tomondan rossiyaga ikkinchi tomondan xitoyga eng yaqin bo'lgan hududi sifatida ma'lum qolaversa bir necha yilki mana hindiston yaponiya avstraliya hamda amerika qo'shma shtatlari o'rtasida xavfsizlik loyihasi allaqachon o'zining faoliyatini amalga oshirib keladi bu loyihaning nomi quvat qolaversa kollektiv g'arb demakki e, hind okeanini boshqacha nom bilan ya'ni hind okeani va e, osiyoni bugungi kunda yangi geosiyosiy nom bilan yoki yangi geosiyosiy loyiha sifatida e'lon qilgan indo pasifik ya'ni hind tinch okeani loyihasi hisoblanadi yaqinda ya'ni ikki ming yigirma uchinchi yilning ikkinchi yarmida vashington tomonidan yangi geosiyosiy loyiha e'lon qilindi bu xitoyning bir kamar bir yo'l loyihasiga muqobil bo'lgan va xitoyni aylanib o'tuvchi yevropa ittifoqini arab davlatlari bilan va hindiston bilan bog'lovchi yangi loyiha e'lon qilindi bu loyihaga ko'ra transport logistika yo'llari yevropa ittifoqi gretsiyagacha keladi va gretsiyadan o'rta yer dengizga o'tadi dengiz kanallari orqali dengiz yo'li orqali va isroilning ma'lum bir shaharlaridan saudiya arabistoni va arab amirliklariga boradi va yana qaytadan dengiz orqali hindistonni bog'laydi bu loyihaning asosiy maqsadi xitoyning o'sha global bir kamar bir yo'l loyihasini aylanib o'tish va dunyo iqtisodiyotini xitoyga bog'lamagan holatda demakki rivojlantirishni asosiy maqsad qilib qo'yadi bugungi kundagi geosiyosat borasidagi eng yirik mutafakkirlar 19 to'qqizinchi asrdagi kabi asosiy qudratli davlatlar o'rtasidagi raqobat hududlar uchun bo'lmasligi aksincha hududlar orqali o'tadigan transport logistika yo'llari va bog'liqliklariga kurash ketishi haqida ular yangi fikrlarni bildirishgan ya'ni xitoyning asosiy maqsadi dunyo iqtisodiyotini dunyo davlatlarini o'zining bir kamar bir yo'l loyihasi orqali xitoyga bog'lash va bu loyihaning markazida xitoy bo'lish xitoy tovarlarini dunyoga arzon tez sifatli va juda ham katta miqdorda sotishni asosiy maqsad qilib qo'yadi xitoyning bugungi kundagi birinchi savdo iqtisodiy nishoni bu yevropa ittifoqi va mana shu loyihaga muqobil sifatida demak hindistonni arab davlatlari va yevropaga muqobil yo'l orqali bog'lash va bu bog'liqlik orqali xitoyning demakki savdo iqtisodiy imkoniyatlarini pasaytirishni maqsad qilib qo'ygan va mana shu fonda rossiyaning mana shu yigirma to'rtinchi yildagi eng asosiy ya'ni putinning asosiy global geosiyosiy vazifalaridan bittasi hindiston va xitoyni imkon qadar yarashtirishga va brikn parokanda qilmaslikka asosiy e'tiborni qaratadi ma'lumki rossiyada bu yil saylovlar yili lekin hech qanday shubha yo'qki putin albatta hokimiyatda qoladi rossiyadagi intellektuallar mutafakkirlarning fikriga quloq soladigan bo'lsak ular yozayotgan kitoblar yoki maqolalarni o'qiydigan bo'lsak shu narsa ma'lumki putin oldiga dunyo tartibotini o'zgartirishni asosiy maqsad qilib qo'ygan va uning ya'ni putin uchun vaqt masalasi vaqt cheklovi mavjud emas biror bir institut yoki siyosiy kuch rossiyada putin hokimiyatiga rahna sola olmaydi va mana shu fonda rossiyadagi mutafakkirlar aytadiki bugun dunyoda hokimiyat o'zgarib boshladi va bu o'zgarishni anglash uchun g'arbdagi yangi avlod shakllanishi kerak yangi siyosiy e, demak liderlar avlodi shakllanishi kerak buning uchun o'n o'n besh yil ketishi mumkin va biz buncha vaqt kutishga tayyormiz deydi qolaversa dunyodagi demografik tendensiyalarni iqtisodiy imkoniyatlarni kuzatib boruvchi juda ham ko'plab markazlar mavjud bugungi kunda dunyoning birinchi iqtisodiyoti amerika qo'shma shtatlari bo'ladigan bo'lsa ikkinchi iqtisodiyot xitoy xalq respublikasi va prognozlarga ko'ra ya'ni juda ham ko'plab prognozlarga ko'ra ikki ming elliginchi yilga borib xitoyning iqtisod ya'ni xitoyning demografik o'sishi hozirgidan ko'ra anchagina past holatga tushadi va ikki ming elliginchi yillarga borib yana qaytadan dunyoning birinchi iqtisodiyoti amerika qo'shma shtatlari bo'ladi ya'ni bugun sotib olish qudratiga ko'ra dunyodagi iqtisodiy ulushiga ko'ra xitoy dunyoning birinchi iqtisodiyoti lekin yalpi ichki mahsulotning boshiga ko'ra albatta amerika qo'shma shtatlarining miqdori anchagina katta va yaqin o'n yilliklarda aytaylik o'ttizinchi qirqinchi yillarda dunyoning birinchi mutlaq iqtisodiy qudrati xitoy xalq respublikasi bo'ladigan bo'lsa xitoydagi aniq ma'lumotlarga ko'ra xitoydagi demografik so'nish ya'ni xitoyning aholisining qisqarishi uning iqtisodiy potensialiga iqtisodiy qudratiga ta'sir qiladi va elliginchi yillarga borib yana qaytadan dunyoning mutlaq birinchi iqtisodiy qudrati amerika qo'shma shtatlari bo'ladi lekin ikki ming saksoninchi yillarga borib hozirgi iqtisodiy o'sish yo'liga tushgan hindiston dunyoning mutlaq birinchi iqtisodiyoti bo'lishi kutiladi ya'ni hozirgi paytda eng aholisi katta bo'lgan davlat bu hindiston ikkinchi o'rinda xitoy xalq respublikasi hindiston demografik o'sishda hali davom etadi qolaversa hindistonning iqtisodiy o'sishi ham davom etadi va ikki ming saksoninchi yillarga borib dunyoning birinchi iqtisodiyoti hindiston bo'ladi ikkinchisi amerika qo'shma shtatlari va uchinchisi xitoy xalq respublikasi va ya'ni bugun kollektiv g'arb o'zining asosiy e'tiborini hindistonga va hindiston bilan hamkorlikka qaratgan chunki u birinchidan xitoy xalq respublikasining ashaddiy muxolifi yoki raqibi sifatida tanilgan va hindiston bilan xitoy o'rtasidagi ziddiyatlar juda ham chuqur va uning tarixi uzun va mana shu fonda kollektiv g'arbning hindiston bilan hamkorligi avvalambor amerika qo'shma shtatlarining hindiston bilan hamkorligi kuchaysa kuchayib boradi va bu global janub yoki dunyo aksariyati ichkarisidagi ziddiyatlarning eng kattasi sifatida hozircha kun tartibida qolaveradi rahmat salomat bo'ling